hurmatli aziz sizlarni yoqqa yetishishimdan sabab bizda Biznes rivojlanish banki Olmaota bank xizmatlarida yangi produktlar ochilgan, kreditlarimiz ochilgan. Bu soha bo'yicha qanaqa yo'nalishda ishlayotgan bo'lsalar, shu yo'nalishda imtiyozli, maqsadli, maqsadsiz kreditlarimiz mavjud. Hozirgi kunda 24-25% kreditlarimizni beryapmiz. Maqsadsiz kreditlarimiz hozirgi kunda yaxshi ommabop bo'lib qoldi. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilishlari mumkin. Bundan tashqari ayol tadbirkorligi ochildi. Yangi tadbirkorlik ochildi. O'z faoliyatini boshlab, maqsadli kredit asosida 7 yil muddatga kredit beriladi. Yoshlarimizda ham bor. Yoshlarimiz ham yangi tadbirkorlik ochildi, 30 yoshgacha bo'lganlar. 5 yil muddatga, bu ham maqsadli pul ko'chirish bilan chiqariladi. Qanaqadir maqsadda olmoqchi bo'lsa, shu yo'nalishga asosan kreditimiz bor. Foizlarimiz 19%dan 25%ga bog'liq. Hamma produktlar bo'yicha kreditlarimiz mavjud. Bemalol murojaat qilib olishlari mumkin. Vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat.